Сайпро Ахборот рейтинг агентлиги 2019-yil 1-choragi bo'yicha sug'urta bozoriga oid ma'lumotlarini taqdim qildi. Moliya vazirligi hisobotiga ko'ra, bozor bo'yicha sug'urta mukofotlari umumiy hajmi 37%ga oshdi va 500 milliard so'mdan ziyod mablag'ni tashkil qildi. Bozor bo'yicha mukofotlar o'sishi ixtiyoriy va majburiy sug'urta turlari hisobiga ta'minlandi. Bunda mukofotlarning eng yuqori o'sish sur'ati ixtiyoriy sug'urta turlariga to'g'ri keldi. 2019-yil 1-chorak natijalariga ko'ra, ushbu sug'urta turi bo'yicha mukofotlar hajmi 42%ga oshdi va deyarli 450 milliard so'mga yetdi. Majburiy sug'urta turlari bo'yicha mukofotlar hajmi 12% ko'rsatkichi bilan yanada past o'sish sur'atini namoyish qilib, 73 milliard so'mni tashkil qildi. Sug'urta to'lovlariga kelsak, Moliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, ko'rib chiqilayotgan davr mobaynida kompaniyalar tomonidan to'lanadigan sug'urta badallari soni 180 milliard so'mni tashkil qildi. Bu esa o'tgan yildagi ko'rsatkichdan 2.2 barobarga oshdi. Mazkur o'zgarish sug'urta to'lovlar hajmida o'ziga xos siljishni namoyish qiladi. Mutaxassislar ta'kidlaganidek, bu asosan jamg'arib boriladigan hayot sug'urta turlari hisobiga ta'minlangan va bu oldingi yilda sug'urtaning mazkur turi bo'yicha tushumlar hajmi jadal o'sishining natijasidir.